o'g'limni deydi bo'shlikka o'rganib qolmasin deb hunarga berdim deydi. Hunarga bersam deydi, birar oy o'tgandan keyin yo'l kirasiga pul beradigan bo'libdi. O'sha yo'l kiradan orttirib 10 ming so'm ajratib nonushta qilib o'tirsam dada debdi, ha desa, "Men pulni ishlatib yuboring" deb 10 ming so'm beribdi-da. Qo'limdan pochka chiqib ketgan pul, qo'limga pochka kirgan, korobka pul, zavodlar, firm, fabrikalarim bor deydi. Birorta bir gadoy so'rasa 10 ming so'm beraman, berib yuboradigan odam deydi. O'sha 10 ming so'm o'g'limdan qo'limga tegdi, shunaqa xursand bo'lib, ko'zimdan yosh keldi deydi. Ko'zimdan yosh keldi. Ayasini oldiga kirib, o'zimni tutalmasdan bolam desam, "Nima bo'ldi o'g'lingizga? Bitta o'g'ilda" deydi. "Nima bo'ldi o'g'lingizga? Nima bo'ldi?" desa, "Yo'q, hech narsa bo'lgan. Nimaga yig'layapsiz bo'lmasam?" desa,